Marhabo us. Iymon va islom gavhari. Agar birortamiz Qur'on yod olgan kishi haqida eshitsak, u buni qanday qilib uddaladi ekan? Men Qur'on yodlay olmayman deymiz. Agar falon bola Qur'onni yodlaganligini eshitsak, mening farzandim ham qanday qilib shunday bo'larkin deymiz. Qur'on qiyin-ku, ham juda ko'p sahifadan iborat. Lekin mening ana shu Qur'on qiyin deydiganlarga bir savolim bor. Avvalo Alloh subhanahu va taolo unga oson qilsin. Siz biror marta namoz o'qib turganingizda, joy namozda sajda qilib turib, Alloh subhanahu va taologa menga Qur'onni oson qilgin deb duo qilganmisiz? Keling, ochiqchasiga gaplashaylik. Siz Allohdan ko'p narsa so'raysiz. Jannat, do'zoxdan himoya, farzandlaringiz uchun baraka va rizq. Ko'pimiz shunday duo qilamiz. Biror marta qo'lingizni duoga ochib, quyidagilarni so'raganmisiz? Ey Robbim, ey mehribon va rahimli Alloh, ey ishlarni osonlashtiruvchi zot, menga kitobingni yod olishimni o'zing oson qil. Bu ulug' kalomingni qalbimga jo qil, toki jannat martabalari uzra yuksalay. Shu ishni biror marta qilib ko'rganmisiz? Shuning uchun bugun sizga yordam beradigan eng muhim ishlardan biri Alloh subhanahu va taologa qaytishdir. Chunki Qur'on yodlash oddiy ish emas. Bu juda ham ulug' amal. Alloh subhanahu va taolo huzurida ham, Nabiy sallallohu alayhi va sallam uchun ham ulug' amal. Alloh subhanahu va taoloning kitobini yod olgandan keyin sizning qadr qimmatingiz ham baland bo'ladi. Shuning uchun ham bu ishda sizga yengillik berilishi uchun Allohga xushuli va salim qalb bilan yuzlaning. Qur'on qiyin bo'lsa, uni osonlashtiruvchi faqat kandari emas yoki onangiz, otangiz yoxud ustozingiz emas. Yo'q, ishlarni osonlashtiruvchi yolg'iz Alloh subhanahu va taoloning o'zi. Shunday ekan, agar so'rasangiz Allohdan so'rang. Yordam istasangiz Allohdan yordam so'rang. Bir oyatda aytiladi: Kim Allohga tavakkul qilsa, Alloh unga kifoya qiladi. Alloh subhanahu va taologa tavakkal qilavering. Uning o'zi sizga tavfiq beradi. Hattoki umraga borganingizda, tavof qilayotgan paytingiz, Safo bilan Marva o'rtasida 7 marta sa'y qilib turgan chog'ingiz, hajdalik paytingiz, duo ijobati uchun eng yaxshi vaqtlarni g'animat biling. O'sha paytlarda duoni tark qilmang. Azon bilan iqomat o'rtasidagi duo, safar paytidagi duo, yomg'ir yog'ayotgan paytdagi duo, Ramazonning oxirgi 10 kunligidagi duo. Mana shu paytlarda Allohga Qur'on yodlashni oson qilishini so'rab duo qiling. Albatta baraka topasiz va duoingiz ijobat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Agar bandalarim sendan meni so'rasalar, men albatta yaqinman. Duo qiluvchi duo qilganda ijobat qilurman." Shuning uchun duo Alloh subhanahu va taoloning kitobini yodlashni osonlashtirishdagi eng asosiy qoidalardan biridir.